Dadam, qaranglar, жидкий блески, lab uchun бальзамный блески. Rangini asalligini, lab yorilganda sursa, ayniqsa, такой нежненький. И mana buni qaranglar, mini. Kichkina сумочка da tutadiganlarga shuni дорожный olib ketasizlar, buni uyga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Rangini qaranglar, чёткий rang ekan. A nomeri ekan. B ni ochamiz. 65 rangiga o'xshaydi. Buni balzamni rangi. И bitta minisi. D nomerini ko'ramiz. D nomeri более to'qroq. Rangi labga surganda buni chiroyli turadi. Mana. Balzamni rangi ham chiroyli ekan. И yonida minisi. S ni ko'ramiz. Vau, S ni rangi ham chiroyli ekan. Такой surganda чёткий turadi. Balzamni rangi. Красота. И yonida minisi. Bu набор larimizni hadyaga olib, shundan berib yuborsanglar, подарок qilsanglar ham богатый.